Eyo, barchaga salom akalar, sizlar bilan birgalikda mana shu Verstappen nikim ko'rinmayapti sizlarga, mana ko'rib olinglar, do'stlar. Verstappen, короче, kichkinadan уже bilsanglar bo'ladi. Bugungi videomizda biza Minecraft degan survival ikkinchi qismini o'ynaymiz, maza qilib. Birinchi qismi, to'g'risi, o'zimga ham maza qilib yoqdi. Xo'p, nima edi? Bunaqa atmosfera bilan maza qilib o'ynaymiz. Yo'q aka, boshqa narsani yeganda. Bo'pti, уже kiramiz. Buni olamiz, buni olamiz. Mazza qilib выживание qilib yuramiz. Bugungi maqsadlarimiz, do'stlar. Bugungi maqsadimizda biza anavi qilamiz. Warden 01 keyin faqat. Yo'q, Warden bilmadim, to'g'risi, bugungi maqsadimizda ko'proq toshlar olamizda. Mana bu atroflarni полный o'rab chiqamiz. Ko'proq baza quramiz, qisqacha. Ay, yo'q. Qasr. Es, sudosiz ikkinchi etajga quring. Man qolgan uylarni devor bilan yopib chiqaman. Shunda ancha chiroyli va ancha zo'r bo'ladi. Yetishga oson, suvda ikkinchi etajni quring. Такой ikkinchi etaj. Blok bormi? 2, 3, 4. Bitta tosh bor hozirchalik. Toshingni boshing yur. Voh. Tosh bilan boshingni. Bo'pti, man hozir anavi qilyapman. Anavi Boshingni ber deydi. Xullas, kerak emas narsalarni sandiqqa solma. Mana sudo. Ikkinchi etaj uchun mana bu toshlarni olsangiz, anavi qilib qurib tashlaysiz. Qo'lingizdan kelgancha zo'r qilib. Faqat bizni u mana bu daraxtdan quringda. Короче, junglining daraxidan. Mana shu daraxt chiroyli chiqyapti. Menga ham yoqdi shu daraxt. Maza qildik o'tgan videoda. Xullas, hamma yurtlarimni g'o'b qo'y. Do'stlar, turib zat emas. Do'stlar, qo'ylar qochib ketdi. Shuni обед qilib yuboramiz. Ovqatimiz kamroq. Keyin mana daraxtlar bor-da, mana bu bilan ozgina chiroylilashtirish. Nomard qo'y ham ja ozg'ina ekan qo'yimiz ham. Islomjonning ovozi yo'q. De. Manda что-то backbot server bilan. Qaytib tez boraman. Bo'ldi. Bitta qaychi bilan bundoq borsak. Bundoq boramiz. Cho'tki. Boshqalarni topdik. Bo'ldi, nimadir pishiradiganlar yo'qmi yana? Shu effektivность 2 ga o'rganib qolmanda, anarxiyada. Eskovlet. Kut bilan. Effektiv sehrlash kerak. Sehrlash. Sehrlash stoli kerak bo'ladi bizga. Man esa narvondan ko'tarilar ekanman. Kravat borligini ko'rib qo'yib ustiga bosib qo'ydim. Ha, kamroq anarxiya o'ynash kerak. Qo'shilama. Короче, bizada hozir sehrlash stoli kerak bo'ladi. Ya'ni bizaga birinchi bo'lib kerak bo'lgan narsa, bu kim? Okean. Okeani. Ha, bildim. Bu kim degan savol bor. A? Taxminlar bor, Isakov. Bo'lishi mumkin. Ani yangi okean emasmi qilib? A? Ani yangi topgan okean emasmi qilib? O'zi skillari. Tele chatga olish kerak. Ya qara, skindan bilib olsak bo'ladi. Buni tipi qilib yuborish kerak, tipi. Skin yo'q bo'lsa, demak, anaqa emas, Isakov emas, boshqasi. Skin bor. Demak, bu bola cho'ti tanish. Isakovni o'zi bu. O'zimniki. Bilol bo'lishi ham mumkin, ehtimol bor Bilolliki ham. Skini bor. Tepa bor edi, mana shunda yere urib qoldim. Voy. Tepa. Man uyda emasman. Tepa uyga кровать qo'yib qo'ydim, bro. Faqat tushib ketmang hozir. Tushib ketmang uy o'rdan. U кровать qo'yib qo'ydim. Shu кровать ga bosib oling. Mana bu yerga ikkita tosh qo'yib yubora olasizmi? Ikkita tosh mana bu. Bro. Mana bu yerga ikkita tosh. Toshmi? 39 tosh. Kimga o'xshayapman? Ana. Ha, Isakov kimga o'xshamayman deyishdan man daradi. Oh, pinga qarayapti. Telefon bo'lishi mumkin. Kimga o'xshayman deyishdan da Isakovga o'xshayapti lekin. Isakov qachon oxirgi marta onlayn bo'lganini ko'ringlar. Qayerdan topding bu nikni? Da Isakovni bir ikki marta so'ksalaring, o'zi aytib qo'yadi kimligini. Ha. Nomard. Bizni lo'q deb o'ylaydi bular. Aslida ular o'qib chiqqan kitobni men yozganman. Akbar ruchka berib turgan mayli. Ruchka berib turgan. Mayli, daftar bilan mayli. Daftar bilan. Yo, Sayrexman. Ha, Sayrex ekan, ha? Sayrex? Ha. Ha. Mana bu daraxtlarni ham anaqasi tushmayapti. Sigir qochyapti, nima balo. Daraxtingga chichib boltam sindi, boshqa. Mana bu bitta qo'y qayerdan kelib qoldi? O'ldirib yuboramiz. Tema u qo'y maniki. Seriymi? Ha. Vaqtliroq aytish kerak, ukajonim. O'ldirgandan keyin emas. Go'shini menga bermay. Go'shini o'zi qiltirib qo'yagan ikki dona go'sht. O, uyimiz atrofida yana sigir. Nasibam, lekin nechta tushsa ham. Cho'chqalarni labida kuydiraydi. Kim qarshi? Moni, odamdachi vijdon ham bo'lishi kerakda, yo вообще-то bunga vijdon emas, bunga anig'i kerak, qalb kerak. San bir qalbi tosh insonsanki, bir yomon inson bo'lsanki, labida ko'ktirib sanimasing yo'q. Tushunmadim. Hozir bitta sigir, короче, yotgan shu nikni o'zim qilib oldim. Ha. Mana bu qo'y qayerdan chiqqanda, sigirni qaragin san. Ko'chada yotgan o'zim. Yo, sigir qanaqa chiqib oldi hozir bu yerga? Men ko'tarib olib chiqib qo'ydim. Ko'tarib olib chiqquningcha mana bu qochib ketadi hozir. Men bitta qo'yni o'ldiraman-da. Mana to'xtanglar, mana menda bug'doy bor hozir. Kimdir bo'ldi. Kimmi qo'yimi, sigirimi? Boya men urgandim. Bo'ldi, siz olgan ekansiz, yaxshi. Siz ana qo'y sigirga aylanadigan modda qo'shmaganmiz. Siz ana ochadigan joyi bormi? Ochadigan joyi men olib keldim. Bor, mana olib keling, Ana ochdim, mana kiring. Kiring, olib kirsangiz yopib tashlayman o'sha. Ha, bo'ldi ana. Bo'ldi, rahmat. Bitta kim uryapti? Ey! Kim bil? Hozir men narsa olib kelaman. Kim uryapti? Ne bak? Do'stlar, blok olib kelyapman. Zo'r, shu joyga ozgina reklama qilamiz. Do'stlar, Starbekjon yangi kanal ochibdilar. Bu kanalni tez-tez achab 100 tadan yoki 100 tadan уже oshiringlar-da. Do'stlar, уже manikidan ham ochib ketsin mana shu obunachilari. Sudoniki ham shu. Sudonikini ham shunaqa qilinglar do'stlar. Mana shu gapingni yana blok olib keldim senga. O, rahmat. Shu joyga sudonigini ham tiqamiz shu joyga mana. Tiqilaring, davay oxirigacha. Reklama bozor bo'lsin. Hamma o'zinglar reklamalar qilib bo'pti. Tizib men reklama qilaman. Uzum Marketdan olinglar. Chegirma bor, agar Akbar Shoh promo kodini kiritsanglar, 1%, yo'q, 0.5% chegirma bor. -0.5. Kartalardan. Да, chegirma. Xullas, Minus. do'stlar, qaranglar, Akbar Shoh promo kod emas, короче, tekin ovqat nima endi, tekin ovqat degan. Ikkita qo'y qani? Sen meni qo'yimni yegandingga. Yo'q, qo'ylar qani hozir? Kimdir o'ldiryapti mani. Kimdir o'ldirib ketyapti qo'ylarni. Moning uyi yondi, Waterloo ko'sgan. Qo'ylar topib turib. Cyrix'da eng zo'ri interneti. Bu yo'q. Bo'ldi, mana yozdim. Qani qo'ymay ko'rsinchi. Bu bola maykarlab qo'ydi va Yo, billa. Yuda bu dari yu ashta turib. Ikkita zombini joyini qoldim. Qornim ochdi. Ikkita qo'y. Mani borgunimcha ovqat tayyor bo'ldi. Urushmasalaringchi. Mana san uchun mayli steak pishyapti. Bo'ldi. Nima edi? Bo'ldi, urushmayli. Boydan beri yurganlarda urib ketyaptilar bu. Mana ham uryapti. Tepa qilib yuborish kerak bolani. Tepa. Verstappen. Yo, skinni qara. Yam yashilmiş. Yo, uxlavordi. Uxlursin. Biz uxlamaguncha bunga anaqa qilmaydi. Misol bilan sindiraylik. Qanaqa qo'y? Bok. Kabi. Yo'q, o'zini tashlab yubordan. Hayotdan to'ygan ekan, nima? Shu joyga videoga borish kerak edi. I, orqasidan sen ham to'ygan ekansan. Xo'p, ovqat qani? Bor ekan. Короче, men balkim. Xullas, men bola qachon topdim? Sindirma. Moni yetimi Putin. Ne? Yo'q. Kim baqiryapti? Pin aybdor hammasiga. Men umuman aybim yo'q. Hammasiga pin. Hop, va joy-joyiga qo'yasan. Men bilmayman. Nima qilgan bo'lsang, to'g'rilaysan hozir. Voy, yo'qotadi. Yo'qot yarimta jon. Yo'qot. Deb moni ko'mib qo'ydik. Urush boshlamalaring. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Bro, bu anavi bilan qilmaydi. Mani urvar. Qayerdasan? Bitta urvar. Mana, bo'ldi, rahmat. Ana shuni olib tashlaydi. Yer per bilan olib tashlaymiz. Ey, MPP qiladi. Bekorchilar shu yerdan. Yeri bilan chiqsa bo'ladi-yu. O'rgimchak, o'rgimchak Endi baribir yer bilan kallang oyoq. O'rgimchakda pin 0 ekan. Uyimiz tagidan ko'mir chiqdi. O'rgimchak. Ko'rlaring foydasi tegdi bizga. Hozir oddiy yopib borganimizda ko'mir topolmasdik. Bilet, nima narsa. Olmos topsang ham mayli dedim, bilet. Короче, sehrlash stoli yasashimiz kerak. Buni kim o'z zimmasiga oladi? Ya'ni Biz bu zimmani studiyaga beramiz. Narsani olmayman, hamma narsangga tupurdim. O'zing выживание qil, sani videoingsan. Voh. Короче, Man Nima? olmos topish kerak. Sehrlash stoliga. Sehrlash stoliga ikkita olmos, beshta olmos kerak bo'ladi. Ya'ni sehrlash stolida narsalarni effekt sehriga sehrlab olamiz. Va shunchaki ko'lashda maza qilib yuboramiz ush. Zo'r maslahat beraman. Shunaqa qiynalib o'tirgandan ko'ra shunaqa kreativdan olgan yaxshi emasmi, jalil? Ya, to'g'ri, ну oson yo'l emas. Biz uchun hozir Bolani bu kallasi yerda ishlaydi. выживание bo'lyapti-da. Olmosmi? Bo'pti, mayli. Mana bitta olmos bor ekan, to'rtta olmos kerak ekan. Qayerda olmos bor ekan? Изумруд ko'ruvdim lekin. Bitta shu Mana, olay shu. mana, Oh, mana. Sandiq to'lib ketibdi, qani beringchi. Bekitib qo'ygan yaxshiroqmi deyman. Man uxlatib yuborsa, Cyrex. O, rahmat. Bitta olmos, u dastiga. Men olib qo'yaman, bo'ldi. Qo'rqmanglar, hech kim mani o'qimaydi, men uxlatib olmayman hech qachon. Anaqa bormi? Ko'mirmi? Narsa pishirishga bor ekan, bo'ldi. To'layapti. Mana 14 ta ko'mir topib kelganman, buni ham solib qo'yamiz. Hozir anaqa qidirishga tushaman-da, olmos qidirishga. Bo'ldi, men unda uyga cho'tga anaqa qilib turaman. Выживание Kimdir o'siz- yomon uryapti boru. Manda ham shu uyda shunaqa bo'lyapti. Odam выживания ni o'zi qilsa maza bo'ladi. To'la jonimni yarim qilib qo'ydi. Bale. Man uyga Ko'proq короче mol, chiroyli ko'proq qilib mollar olib kelib qo'yishdi. Bo'ldi, qo'y ham olib kelaylik keyin. Sizlar Ha, hozir mana Man uyga bug'doy olib ketyapman. Bo'ldi. Oh, Kimdir yoniga kelyaptiman. Spiderman. Suv qani? Ha, bo'ldi. Ko'rdim. Qo'ylar qaysi tarafda bor ekan, a? Qo'yni keyin topamiz mayli. Bro, siz hozir anaqa qilavering. Siz hozir o'zingiz xohlagan ishingizni qilib turavering. Mana. Qaramaysiz. Suv qayerda bor edi? Mayda bor. Atrofimiz to'layapti. Spawn joyida bor ekan. Kim gapiryapti? Spawn joyida bor ekan mana. Suv to'lib yotibdi. Cyrex ham kirdi bolalar mana. Cyrex o'zi kim uryapti degan savollar bor Cyrex. Bola qayerdan biladi? Endi hozir ani qo'ylarni o'ldirib yubordi kimdir. Ipsu tayyor, bratishka. Ma, Qani. Chelakni menga berib yubor shunda. ma. Hozir ertalab to'ylar bo'ladi, ertalab to'ylarga Ay, ketyapman. berasanmi yo'q, turaverasanmi yo'q yo'q. Berdim-ku. Kutib turganda olmagunimcha. Kim borgandan foydalanma, pida. Yana qancha uramasan? Kimmi? Ha, mana de. Qani Vipsu? Ana ham Amitga qo'yib qo'ydim, g'alay fermani oldida. Ha. Shu darajada ko'zing o'tmas bo'lib ketdimi? Ko'zim man hozir qarayotganim ham yo'q ferma tarafga. Man Mani kimdir o'ldirib yuborsin, please. Ketdi, qayerdasan? Nomard ketib qoldi yana. Ke, mana, shu yerdaman, aka. Ke, давай, ko'rpa qo'yamiz. Yo'q, Hozir mana bitta tovuq olib kelyapman. Yomon bug bor. Endi Qotib turuvding. Endi ke bola. Sen yoqal nima sen hozir mani yana urasan. Shakar qamishlarni barchasini ekib chiqaman man hozir uyimiz tarafda. Ichida yo'q. Sizga daraxt bor. Ha? Daraxt bor. Yo'q. Mana bu daraxt chopish kerak, mana bu to'rttaning, keyin urug'larni ekib chiqish kerak. O'zimizga shu suvdon vazifasi bo'lsa, man esa bo'lib uyga o'rab chiqaman. Normal. Suvda uchun vazifa topildi, bo'ldi mana. Man esa tez Uyda buni o'raymiz. Tosh bilan Uy atrofini anaqalarni o'rab tashlayman-da hozir man. Забор bilan qilamiz, tosh bilan. Да, tosh. Qarasham. Uy, orqadan. Meni Bunaqasi Bitta kerak foydalanib. bo'lgan ekan. Ovqat. Mana ovqat. Bo'pti, man tosh o'rab chiqaman. Mana. Tez o'rab Ne? tashlash uy atrofini. Mana qo'rch kerak-da, qo'rch. Ko'rdimmi yo'lida qo'rch. Bitta keldi. Va bomba ekan. Bomba chekyapti, Kim qoch. gul tashlayapti menga? Me. Bombochkadan qoch, bombochka kelyapti. Portlating. Yo'qolgan ham ketdi. Hop, bizga tosh kerak. Bo'ldi, tayyor. Man мусор chelagiga o'xshanmanmi? Да. Portla endi, portla, portla. Mallati. Yo'qol jonim, gapimda yo'qol, keyin yo'qol. Eshikni Shamol ochib haqi. o'tirmanglar, bolalar. Man bu Yo'q. Mana shu tirodanmikan? Mana shu tirodan anaqa tashlash kerakmi? Yo'q, давайте mana bu yerdan hozir Temir kimniki olyapti? Temir kimniki olyapti? O'qilaring bor ekan, iltimos. Bomba Kel. endi. Bitta ruscha. Ye. Kelib yotaman, yotaverman. Boltani bering. Boltani. Bolting? Nima? Bolt. Tosh kerak, tosh yetkazib beringlar, bolalar. Nima qancha kerak? Qancha boriz? Mana shu. Bo'ldimi? 25 dona. Creeper kelyapti. Ye. O'ldirmang. Kamonim bilan minus qildim bir qo'ylar. Ketdi, kim bor antrodan shaxta ochib olamiz. Uyimiz ichkaridan emas, bu yoqdan. O, ana rahmat, tosh. 4 ta blok qilib qo'ysak bo'ldi ish. Man ani hozir to'g'rilayveraman antlarni yaxshisi. Keyin Ey, Verstappenni fake varianti bu yoqqa kel. Ana videodan PP videodan esinglarmi? Kamonni ketma-ket 3 talab teqqizib tashladim, comeback qilib. Kimda qayerda? Creeper. Uy. Creeper emas, Cyrex ekan. Kallasiga sanchib qo'ydim, bechora. Ye. Shu kimga? Kim deb o'ylasam, kim otdi kamonni deb o'yladim. Creeper deb o'yladim. Creeper deb o'ylab bitta otdim, kallasiga sanchilib qoldi. Ko'rdim. Chiqib ketdik. Suvda mana bu yerlarni tekislab yuboring undan ko'ra. Suvda deganlari ham masalan qarash kerak. Voy, zombilar orasida. Yo, men yer tekislab oldim, yer tekislash. U antlarni ko'lab tashlash kerak. Xo'p. Yo, bile, o'qimni uxlatishdi. Moni qancha o'qing bor? Bittami? Tashlab qo'ydim shu yerda. Rahmat. Allancha. Skeletdan o'q tushdi menga berlaring. Skeletdan undan ko'ra men bitta ani bormi? Gravini ko'lab kelsang, men bu yerda patmatlarni yig'ib yasaveramiz o'q. Ya o'qim tugadi. O'ta. Hamma dafa hozir ko'timni yoradi birga birga. Bitta temir kerak, temir yo'q. Tosh ham yo'q. Bitta bering, bro, bitta. Bitta. Uy ichida yuruvdim. Qayerda? Qayerda? Yo'q. Bobik uyni oldida. Bering, bering, bitta bering. Yetadi menga. O, rahmat от души. Man уже uydan aniq qo'yman. Suvda siz nima qilasiz? Siz tosh olib kelasiz. Ey, Tosh topdim. Ketgan pul Voy. kerakmi? Men rostdan sen hozir mani. Qo'lingni ko'tar. I. Voy, yarimta joni voy. Voy, Bitta otini tushib ketgan o'zan. Ichkarida janjal, ichkarida janjal. Dan dan dan. Voy, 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 bile. Wallahi, bormi? Qashqim молодец. Creeper от души qaytib ketdi. Sizlarda yomg'ir yog'yapti. O'yindami? Yo'q, hayotda. Yo'q. Bizda hozir boshlayapti yomg'ir. Yog'ishga yaqin keldi bizada. Ey, Menga sakrayapti san yarimta jonimni olib qo'yaman san tushunayapsanmi? Yarimta jonim javob sanga. Sakramagin menga hop. U orqangdan sheriging chaqirib kelibsan-u. Zombi sheriging. Do'stim bo'ladi mani поддержка qilgani kelgan sanga o'xshamaydi. Поддержка qiladi kerak balki. Creeper keldi, portlatdi. Mana shu iflosdi. Ko'zim ko'rmayapti ham ko'tlar. Qop qorong'ida shader bilan. Shaderda bitta o'chiringda hamma yoq yorishib ketadi. Bo'lishi mumkin. Shader o'chirgan emas, resource pack bo'lmasa yorishmaydi faqat. Tashlashi Man ertalab bo'lgandek ko'raman hamma yoqni. Lekin qizig'i qolmaydi. Qiziq qolmaydi, наоборот yaxshi, san ko'rmagan narsalarni ko'raman. Man ikkalasi urushyapti. Ishkalman, поддержка bormi? Ay, zombie. Zombie TNT. Yo'q, o'zi bolta bilan ursam ikkita zarbaga bormaydi bola. Nimangga sakraydi. Qo'limda ham urib qo'yaman sani, kel boks tushasan, nima deydi. San borganda ish pish qil, bekor yurma. Kan mani nega chaqirding? Bekor yurishga chaqirganim yo'q har holda. Biror anaqa qil yoki olmos topasanmi, nimadir qil, короче. Bekor Olmos yursang o'zingdan topasanmi? ko'r. Men sanlarni himoyang uchun ba'zan qo'rqyapman zombiga janjallar. Постоянно loylarni olib tashlash kerak tepaga. Shu quvonmizda shu loylarni mana suvda oladi hozir. Olmasa o'zingdan ko'r. Har g'alik, har g'alik, har g'alik. Ne, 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 ne. Necha marta otsin ham ta'zir qildi. Suvda Ha, yoki ba'zan loylarni olasan yoki 1 2 3 tak tosh yig'ib berasan. Qaysi biri? Hozir o'lim yoqasida turibman, qisib turibman, skeletni ko'tini yorib olib keyin gaplashamiz. Yoki u mani. Emas, o'zi. Bo'ldi, o'lim yoqasidan qutulding. Короче, qaysi birini tanlaysan? Uy. Короче, qaysi biri? Nima qaysi biri? Qaysi birini tanlaysan? Nimani? Yoki bir nechta stak tosh yoki to'rt yoki 4 stak tosh olib kelib berasan, 3 stak Voy, yoki 3 stak tosh olib kelib berasan yoki ba'zan tekis qilib loylarni olib chiqasan atrofidan. Ba'zan Diyor chetlarni hammasini. Menga lapatkanmi bering? Lapatga egasi Temirdan yasagin deydi. Temir o'zimga ham yo'q, kirkam ham hatto toshdan. Qancha temir olib keldim, bilay. Sen meni uryapsanmi, zombinimi? Shuning uchun tosh boshdan yasov. Qo'rqoq, qo'rqoq. Tug'u tuxum qo'yibdi. Avval. Masalaga Kimga tosh bor? Kimdir kirdimi chatga? Lekin o'zimizni bolalardan deb o'ylayman, chunki men qo'shmasdan kira olmaydi. Voy, boyo, Sayrekas. Cyrex tushib ketdi-yu. Ha, portlar tushib ketdi, hamma. Tosh bormi? Короче, Sudo, tez-tez Lapatga tayyormi? Lapatga tayyor emas, sen top lapatga. Так что выживание gachi. Nima? Выживание ga ana creeper bosqin bor. Maskutin yoraman. Короче, creepering yig'ishtir. Ba'zan Ba'zenda biz ba'zan to'g'rilaymiz. San ham yordam bersang ber. Ba'zan creeperdan himoya qilolmasak, toshlaring mabodo aytib qo'ying. 12 ta tosh kerak menga. Endi bor 12 ta tosh. Manda bir 12 stack tosh yig'ib kelyapman. Ikki stack. Ha, bo'ldi, mana ozgina joy qoldi sana. Ay, og'ay. Ertalab bo'libdi-ku. Man hozir anavi qo'yaman deb bashni ham qurib qo'yapman. Yoki zombi bor. Ne? Yerdan da chiqadi. Cho'kish kerak. Cho'kchi. Ay, yemada bo'pti, bitta blokka sal anavi qilish kerak. Ham shader bilan yomg'ir bo'lsa g'alati bo'lib ko'rinar ekan, to'g'risi. Endi ikkita kelyapti, ikkita. Quruq qo'lda jang qilolman, lapatga ham bermayman. Nomard. Lapatganmi? Yarim San soat mana shu mana senga hozir lapatga beraman. Boshini bering. Men hozir Lapatga. mana Cho'z. mana. Siz biror narsa qilib turing, Endi men o'zing mana bu bo'laman. o'zim bashnani o'zim yasab tashlayman. Bo'ldi. Qaysi birini o'rnayman hozir? Sayrik. Keldi. Men mana shu Eyo, do'ston oldi, do'ston. Tak, tak, tak. Tak. Qaytadan mana shu zo'r qilib qurib tashlayman. Mana shu bashnadan kamonda otamiz anaqalar uchun. Nima edi? Zombilarga. Oybek qani? Bilmadim. Bu ham videomoqchi. Motivatsiyasini o'zi qizlaring. 56 ta lazurit bor. Motivatsiya endi o'ldirgan emasman, no san o'ldirgan bo'lishing mumkin. Faqat anavi bilan. Endi mana bu devorni oxirigacha qurmaydimi? Yerdagi bo'm-bo'sh. Do'ston, san qarab o'tiring. Tez oxirigacha qurib turay. Kaltiydan bo'lmasa. To'g'risi, babi emas. Mana bu Xolos. Qanaqadir qilib yediryapman hozir qo'ldan kelgancha. Ne hozir bolalar 5 minut o'tadi. Bo'ldi. Ey, sanga boya lapatga berganman. Yurgin orqamdan. Yurgin, orqamdan yur. Mana qara, Debon bilan mana bu qumlarni mana bularni olib tekislaganda, mana bu loylarni u mana bu yergacha ko'laysan-da, keyin ko'la bo'lib mana shu qumlarni o'rniga bundoq qilib turib solib chiqasan. Keyin qumlarni eritishga qo'yib yuborasan, o'ynab bo'ladi. Qo'y bo'lib ko'ryapman. Ey, farqi yo'q. Hamma ish qilyapti bu yerda. Lapatga sindi. Ey. Boshqasini ber. Yasa. Bo'pti, mayli sen. Yasa beraman. Me lapatga. Qochib tur, ne xalaqit berasan, shuncha ko'p keladi. Yo'qolsindir. Bitta jon bilan yurar ekanman, moli yetib ekan. Shuning uchun menga degan holatda men bilan oxirigacha chiqmayman. Men uyi salkam chiqishga yaqin turibman-da. To'xta, men mana lapatkini ol. Nima? Loylaringni ham ol. Nimaga? Men qaytib ishlamayman. Oyligimni kam qilib berding. Sen menga qara, sen ishlashingizga qizig'i yo'q. Tez-tez qurib ber. Men oyligimni berasan, keyin quraman. Bor loylarni ko'rib, to'g'rilab qilgan. Hozir nima qildim san ikkinchimi? Mana qancha loy kerak senga, nima? Menga loy kerak emas, san Такой loylarni to'g'rilab 20 ta. qo'y просто. O vanutlarni yopmaysanmi? O'zim yopishim kerak. Futbolda E, yoqmasa chuqur, faqat bizga urushib yuradigan anaqalar kerak emas. Qichyapti nima? Ish qilmasang, nima foyda bor undan? Videoga tushib beryapman, shu foyda bo'ldi. Oh, katta foyda. O'larmikinman shu yerda nima? Reklamamni qistirib oldim, bo'ldi. Oh. E, o'zimga tosh yetmayapti endi. Hop, башня miz tayyor bo'ldi. Eshitib keyin to'g'irlab qo'ysak. Sudo X bu shunchaki YouTube'dagi bir kanal emas. Bu sen o'ylagandan-da kattaroq loyiha. Man Sudo X kanali haqida umuman o'ylamayapman. Ko'mir zarur bo'lsa ham bitta joylar bor, ko'mir solib qo'yilgan. Hech bo'lmayapti savol. Bilmadim. Bo'ldi, cho'tga emas. 26-balandlik. Shu payt man chiqib turaman aytsang. Lavan ustida turib olaman unda. Kimdir keldi. Serverda o'ynayapsizlarmi? Nima deysizlar? Serverda haliyam o'ynayapsizlarmi? Да, kiravering. Hozir chiqmayapmiz. Hozir 2 minut shundan anaqa bosib. Tamam. Yo'q. Voy, кирка m yo'q edi. Moy. Ha, Man tashqari bo'lib. Ha, kechagisi montajni qilganmiz. Ha, qilmayman. Bugun qo'yasanmi qilib kechagini? Kechagina qo'yib berganman. Yo'q, Ha. man ko'rmadim. Kechagi kamroq ishlagan bo'lishi mumkin, но. Kutish kerak. Kecha qo'yilgan kamchilik kerak. Bir kunda nima million просмотр bo'lmaydi. Xullas, bo'ldi. Bitam qolmadi san bilan mendan boshqa bu serverda, balki tugatarmiz. Bo'ldi, hali devorlar qurildi. Bugun maqsad bajarildi. Itam emas, kiryapti kim? Kimdir emas, короче, odam kiryapti. Manam bir necha bo'ldi soat? Shu 12 gacha o'ynayman, shu bilan tugataman. Kecha. Evet, kutib turaylik. Bir yarim soat emas, bir 5-10 minut tugatib yuboraman shu. Ha. Nima gap? Qilsak. Hop. Victoria. Mashdan to'rtdan. Защита bundoq qilib chiqsak. Ha, man unaqa qilmadim lekin. Mana o'zim o'zi tushib ketdi. Mana bunaqa qilmadim lekin. Qiliching bilan sakranaman, yo aptekaringga chiqib qo'ygan. Bekor. Qaytib tushib ketasan. Toza qo'l bilan ushlayapman, kliker ishlatilmayapti bu yerda. Sen o'zingdan ketibsan. TNT portlaydi. A, portlatib ko'rchi shuncha qurgan joyimni. Shu kuni serverdan kick. O'sha kuni yo serverdan kick. Darjonbek kirdi. Yana qancha sindiramanmi piyada xotiromni TNTimni yo'qotib qo'ydim yo'q. Mana vaqt emasman sindiradigan, to'g'ri portlatadigan. Hop, nimalar qilib tashlaydi? Qasrmi bu nima? Imperiya qurasizlarmi mana? Yaqinroq shunga. Hozir men tepalarni to'g'rilab chiqyapman-da. Bitta mana bu yoqqa soqchi qo'yib qo'ymabsizlar, bo'ldi kiraverishiga. Askar kitini olsam soqchi bo'laman. Lekin mani o'zimni qahramon kitimdan ham qimmatroq deydi. Odamgacha sal insof kerak-da. Yana qaytdim. Yo'q, rostdan uryapti. Shuncha vaqtlardan keyin yana qaytdim. Все-таки. Kim mani joyimni loy bilan bekitib tashladi? Bilmadim. Yo, zombi Spiderman. Ko'rmay qoldim. Ay. Tushmayapti. Voy, Bitta Ba'zi jon. egallandi. Bitta jon, bitta jon, bitta jon. O'la qol, boydan beri o'tyapti. Ba'zi to'liq egallab olindi. Butun yoramiz jangga. Siz hozir imperator ketim yurdi. Oliyjon, insof bilan uramiz, xotirona. Tosh qo'ysang yana yaxshiroq bo'lardi. Yo'qol. Aptekaringga chichik, qilichingga chichik, hamma yog'ingga chichik, Verstappeningga chichik demayman. Chiqib ketib. MG zombi topildi urushga buyoqqa pichvachim. Keyin olmasam hisobim qilyapti. Birortani urolmaysan, urolmaysan, keyin olaman. Yamdan taktiga. O'ylamasam, o'qing вообще ko'rmasdan erkak qaytdi. Ikki to'g'ridan maziya o'tadi. Bu narsa NPCdan boshqasini. Ani bitta qora kiyimli menga qarab kelyapti. Manyak. Nega? Bedvaqtda tushib ketadimi? Tushib ketsan. Masker bilan o'ynashmay, qo'lni ham qo'rqib qo'yadi. Uy, qoch, qoch. Orqadan maysiz. O'ldiroring, o'ldiroring. U zombi yotchi baland qilaman. Abdusha qarashaman shu zombiga man. O'ldiroring. O'ldiroring. O'ldiroring, o'ldiroring, o'ldiroring. Nima? Yo'q, o'ldiradi. Endi menga tashlayapti. U hozir cherik at ketadi. O'zi bitta jonim bor edi shu zombiga. Ishini yop, ishini yop. Menda ham ikkita jon bilan yuribman. Zombi bolachasi. Uyimizga hozir kirib kelaveradi har tarafdan. Ikkita jonim bor o'zi. Mayli, Mana bu qayta uy tarafdan yopib tashlayman. Bekjon, seni ham urgan bo'lardim, telefonda o'ynayapsan, qimmating bor. Yo'q, qilichim, qilichim, qilichim qayerga ketib qoldi? Kimda qilichim, kimda? Topdim, topdim. Ey, ber qilichimni, qilichimni ber. Hop, bitta o'ldirib olib beraman. Aytar dunyo deydilar. Bersang ber, lekin. Bersang ber qilichimni. Qilichimni ber deyapman, iflos. Bitta zalik bitta. Manga sakrab 2-1. Qilichimni ber. 2-1 boltaga, voy. Bu boltangni urishib yuribsan. Mana sizga cho'tki qilich. Ha. O, rahmat. Abduki, sudagani qilich sadaqa qilib yuborsak. Voy. Urmang, turgin. Qaytar dunyo deydilar. Menda qalqon yo'q mayli. Voy, biletdim. Qalqon kayf. Bittasi minus. Ye. Alamim bor. Ye. Ye. Yerlardan Qachon urushmayman desang o'shanda kirasan. O'zi farqi yo'q menga. O'taman. Ikki bo'y.